Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz mana bugun chiqib ketmoqda. Bu avtobusimiz Orenburgdan o'tadi. Orenburgdan keyin Samara, Penza, Rizan va Moskva Novoyasin va avtovokzalga chiqib boradi. Ketadigan kunlarimiz dushanba, seshanba, payshanba va juma kunlari chiqib ketiladi. Xo'p, avtobusimizga kelsak, O'zbekiston tomonidan qo'yilgan O'zbekiston nomerida O'zbekiston shoferlarimiz ana ko'ryapsizlar. Ichki holatlarini bir ko'rsatib o'tamiz. Ana shofer akamiz ham O'zbekiston grajdanin, O'zbekiston fuqarosini, grajdanin fuqarosi. Uzr xohlaydi. Ana bo'sh joylarimiz ham mavjud. Televizor, xolodilnik hammasi mavjud. Bo'pti, kuzatadiganlar qolmadimi? Bo'pti aka, hammaga. Qani bitta qarayap, duo qilinglar, amin. Allah akbar. Hammaga oq yo'l akalar. Sağ salomat. 200 rubl. Hozir 1000 aytaman men. Yeting.